Hammaga salom, do'stlar. Men sizlar bilan Robert Playerman. Bugungi videoda men sizlar bilan Burger Simulator nomli o'yin o'ynayman. Unday bo'lsa, videoni boshlaymiz. Videomiz boshlandi, do'stlar. Videoga like va obuna tugmachasini bosib qo'yinglar va biz bundan ham zo'r videolar chiqarishga harakat qilamiz. Do'stlar, sizlar buni Play Marketdan o'rnatib olishingiz mumkin. Yaxshi. Bu ham anu, do'stlar, anu videoni chiqardim-ku. Men supermarket. O'shani o'zi ekan. O'shani o'zi. Qaranglar, o'zi. Manimcha, bu o'shandan ko'chirgan buni. Qani, ketdik, nimadir olamiz. Nimadir bormi buning ichida? Ha, yoqish kerak ekan. Endi og'anga borib kassaga boramiz. Oldik. 3000 ekan. 3079. Do'stlar, rostdan ham o'shani o'zi ekan u. Yomon ko'chirishgan ekan, a, do'stlar. Mana. San nima olasan? San ham bir, ha, bu burgerli joyga, do'stlar, nima olasan? Soatman. Assalomu alaykum, bo'pti, bo'pti, yaxshi, yaxshi. Beraman hozir ikkalanigini. Chiqoqlar. Birinchi buni olamiz, ustiga buni qo'yamiz, buni qo'yamiz, buni qo'yamiz, bo'ldi. Bittasi tayyor. Ikkinchisi bitta, bitta, bitta. Ana. Ustiga buni qo'yaveramiz, bo'ldi. Ana. Mana olib borib beramiz. Endi qanday olib borib beradi buni? Ha, bo'ldi, tushundim. Patnisni ustiga qo'yish kerak ekan. Assalomu alaykum. Sizlarga nima kerak? Ha, bo'ldi, sizlarga ham burger kerak, to'g'rimi? 386. Ha, hammaga shunaqami? Assalomu alaykum, baqaloq aka, sizga nima beray? Sizga ham burgermi? Hammaniki shunaqami, baqaloq aka? Joy qolmadimi sizlarga, chichqoqlar? Chidab turasizlar endi. Yana tayyorlash kerak ekan. Ha, bo'ldi. Mana, mana, mana. Yana bitta bo'ldi. Mana, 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 mana. Ready, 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 ready. Bo'ldi, readyni bosish kerak ekan. Bo'ldi, bildim. Endi mana bu yerga borib nimadir qilamizmi? Ha, narsani bittirish kerak, ha? Ha, bo'ldi, bildim. Assalomu alaykum, sizga ham burger, to'g'rimi? Aha, yaxshi. Kimdir eshikni taqillatdimi? O'yinda. Yo'q. 3.86 va o'tiravering, yaxshi. Assalomu alaykum, nima balo, sizning kiyimlaringiz kirib yotibdi. Tak, endi 25 beramiz. Bo'ldi, joyiga o'tiravering. Assalomu alaykum, sizga ham burgermi? Aha. 3.86. Bo'ldi, o'tiravering. Men hammalarga qilib beraman hozir. Ko'chaga chiqish kerak ekan. Olamiz buni. Ochamiz. Kutib turinglar hozir, namuncha ko'psizlar. Assalomu alaykum, siz kimsiz? Yana bo'lmish ayol keldimi? Короче, bo'ldi, o'tiravering joyingizga. Qilib beraman hozir hammalarga. Do'stlar, hozir shunchaki reklama boshlanib qoldi, shuning uchun shunaqa bo'ladi, do'stlar. Mana, bittasi tayyor. Tez-tez qilishni o'rganib olish kerak, do'stlar. Qaranglar. Ana, bo'ldi. Yo'q, anaqa qolmadi-ku. Сыр qolmadi. O. Сыр qolmadi. Men сыр заказ qilib olay. Non anaqa deganlaridek o'sha narsalarni. Mana shularni заказ qildim. Keldimikan? Kutish kerak ekan. Chaqmoqni ishlatgim kelmoqda. Pulni tashlab ketasan? Ha, bo'ldi, anaqa tashlab ketasan. Oh, hozir sizlarga ham qilib beraman, hozir, hozir, hozir. 3.86. Sanga ham 3.86. Wi-Fi'ni o'chirib qo'ya qolay hozir. 3.86, ana. O'tiringlar, biznesmen aka, keldingizmi? O, VIP mehmonmanu. Yoniga borib ko'raychi. E. Сейчас. Assalomu alaykum, aka, demoqchi. Ko'chada ham bittasi turibdi, do'stlar. VIP mehmonmisiz, aka? Nima berasiz? O, yaxshi. На Grand Mobile ты можешь стать Do'stlar, mana man reklama ko'ruvdim, manga qancha pul tashlab ketdi, do'stlar. Ha, sanimi? What's up? Do'stlar, mana buni qaranglar. Mayli. Часто пересматриваю игру Do'stlar, mana buni nima qilyapti? 30%ga nimadir qiluvdim. 90%ga o'ynab ketdi o'zidan o'zi. G'alatiroq ekan. 3.86. Hammani kartinki shunaqami? Hammani pulini o'g'irlab olaman endi. 6 29 29 a bo'lmani. 39 qolyapman. Adashib ketyapman. 1 2 3. Ana, bo'ldi. Ha, 6 berib olishim kerak ekan. Mana. Voy, 29 midi? Voy, adashib ketdim. Короче, boshdan qilaman. 6 1 29. 20 yo'q. 1 2 3 4. Ha, bo'ldi, mana. Voy, bu uch qo'psalli hozir. Часто пересматриваю игру «Мафия». Do'stlar, mana dahshat tiqilib ketishdi boru. Wi-Fi'ni o'chirib qo'ying, do'stlar. Bo'ldi, Wi-Fi o'chiq. Do'stlar, lekin dahshat ko'payib ketishdi-yu. Narsalarim keldimi? Yaxshi. Yo'q, non. Mana. Mana buni misol tashlaveramiz. Voy, bu. Qancha tayyorlashim kerak hali? Ketdi, pomidor ham qo'yib yuboramiz. Faqat menga сыр kerak hozir. Сыр, сыр, сыр. Menga сыр kerak. Сыр. Iye? Сыр ni mashina olib kelishadimi? Ketdi, buni ham qo'yib yuboramiz. Mana, bo'ldi. Ana. Ana endi ana. 1 2 3, ana. Do'stlar, tez qilishni o'rganib oldim. 1 2 3 4 5. Voy, bu hali qancha bor? Demoqchi edim, ikkita qolibdi. Ana. Buni ham ready qilib. Yo'q, non qolmadi, do'stlar. Do'stlar, yana narsa buyurtma berishim kerak. O? Nima bu? Yo'q. Nima endi bu? Ha, bo'ldi. Yangi burgerlar. Mana. Endi nimalar mazadan qilish kerak ekan? Do'stlar, endi men bularga 3.86 o'tir. Bo'lmish aka, keldingizmi? Burger 3 nuqta, buniki boshqacha ekan. Ha, bo'ldi, boshqachalari ham chiqdi-yu, ana. Faqat 3.96 emas ekan-ku. 3.97. Endi faqat 97 bo'ladi, do'stlar. Kartamiz ham voy pul ekan. Mayli. Bo'mich xola, keldingizmi? Buvajon, keldingizmi? 97 bo'ldi, ana, o'tiring. Так, narsa buyurtma berishim kerakmi? Buni. Ana 28. Buni. Ana, bo'ldi. Do'stlar, anchagina pul ishlab qo'ygan ekanman. Do'stlar, mana buyurtma berib yubordim. Endi hali ancha vaqt bor kelishiga, shunga ana bo'ldi. Voy, do'stlar, bir pasta keldi. Namuncha tez keldi bular. Manimcha reklama boshlanib ketganiga. Iye? Buni qo'yib bo'lmas ekan-ku. Qayerga qo'yadi buni? Iye? Yo'q. Qayerga qo'yadi buni? Ha, bo'ldi, menimcha bildim. Menimcha buni o'zini unaqa shkafi bor bo'lsa kerak. Yur. Bo'ldi, buni tugadi. Hozir to'xtanglarchi. 30. Ana, bo'ldi. O, ishchiroq olsak bo'larkan, do'stlar, yangi levelga o'tganimizda. Ana shkaf qani, keldimi? Ana keldi. Shkaf. Shkafmidi o'zi u? Yo'q, shkaf emas ekan. Bunda kofemi, shunaqa narsalar qo'yilar ekan. Oppa. Ana. Bo'ldi, ana kofeli qo'yadigan joyim. Do'stlar, unda keyingi videoni keyingi safar olaman. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Men yana videolar olishim kerak, do'stlar. Iltimos, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Men sizlar bilan Robert Player bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.